aytdim apa. Hergiz undaq demem kızım. Ben sizni açık koşunu hergiz yetmeyim. Fatihgül. Fatihgül. Hamına. Apama yardım işbegen bolsanız. Gel ana kızım. Avalama. Rahmet sizge. Şundaq çağda akam boğan bolsun. Çürüp koya boldu. Boldu apa, kirib o'zingizning ishini qilavering. Boldu. O'zim mağalayman. Boldu apa. Chiqib qo'yay. Yaxshimisiz, kim o? Voy, men. Mardonma, qanday ahvolingiz? Yaxshimi? Yaxshimisiz? Tezroq chiqqan bo'lsangiz, men sizni saqlayapman. Ko'ni joyda. Ma'qulimsa, sal turib ko'rishaylik, ha? Xo'sh. Kiyiminglar, bolalar kiyimi. Kiyim olmamsizlar. Bu kiyimlar pek arzon. Savdan qandayroq? Qadr ahvol shu. Xeli sotdingmi ya? Yo'qay. Bugun savdo ancha yaxshi emas. Necha puldan sotyapsan? 11 qo'ydim. Nimalar arzon sotding buni? Kichik bolalarning kiyimi tursa. Bu kiyimni nimishqa otsan, ha? Menga azroq pul bergin. Menda pul yo'q. Senda pul yo'qmi? Nimishqa? Rasli pul yo'q. Sen pul bermayman demoqchimi? Öydeki pullarını tünügül akettin go. Bu kiyimlerini aktırmağın. Ay, boldu kılı halka. Bu kiyimlerini aktırıp neymi kılırsan? Bunun içinde pul yok. Eke pul ne? Kolumunu koyla. Pul ne eke? Bika, kolumu koyla dağıtma. Pulunu kaytırıp be. Pulunu kaytırıp be. Bu çocuk yüzüm yok mu benim? Hiç olmaydı. Bu pulda senin ayaktığın yok. Pulunu kaytırıp be. Neymişka? Ben senin akan tursam yüz koyğum küçüm yetmemdi beni. Emdi beni tek yüz koyğum küçüm yetmeydi kan kaptı da. Pulunu ben kaytırıp be. Öyde pul yoktursa. Eke pul ne? Koy be dağıtma. Pulunu be. Pulunu kaytırıp be. Sen beni sanılım durup beni yakamı kesli atarsan koy be. Pulunu be. Öyde pul yok. Apam bile hiç kimiz yemeyeyimiz ha. Eke pul ne? Manamsa! Manamsa! Bunu bir eline. Rahmet sizge. Neyipteki karma boşuna kalırsa akıstır gündere. Olmakta olur. Boşuna akı bulamdı. Akı diken bunda kuldan boşuna bak. Vicdan yok. Bunu size bekliyor. Apa. Dilini saxlab etibsiz de. Yalnız qaytib kelamiz.
Ne oldu kızım? Aklım taşım ketken-di. Begim qolgan sodan pulni hammasini ep ketdi. Bermayman desam, shu yerda meni urib ketdi. Shuncha haqni oldik. Nima? Shuncha odamlar to'sib bular parvo qilmasdan meni urdi. Canım bolam. Bo'ldi yig'lama. Ko'nglingizni yedim hamma. Ko'ngliga insof berib qoldi. Ne mandaq dünya bu? Cini peşkellik mağlı kelemdiğandı. Ya ölü bağlı bulmasa, ya tiriklikte yaşaganın əhriki bulmasa, təqdir mən bilən nimancıq gelişirgandı. Peşanemge nima qismetlep tutilgen boğaydı meni. Bu hayatның ya bir haqiqatımlık rahiti bulmasa, bir haqiqatımlık buqadan çıksak huzuru teqi bulmasa, qandaqmı bir ailede to'qilib qolgan boğaydı. Men başqa xalqlarga o'xshash obdariq bir yashab baqsam, xotirjam kulki tomoshalarım bilan bo'lsam bo'lmamdi. Jahon nimandaq tardı olmagan. Tövbe deyman. Bu dunyoning ishlariga tövbe. Xudoyim menga pul, mol boylik degani berib baqsa nim bo'lar. Nim bo'lding jinim bolam? Ajab ro'ying chiqib ketgandekli bo'lib qapsan-ku. O'z onasidan yushirdigan gapimi bo'lamdi bola deganni. Ko'nglingdagini bir davatgina jinim bolam. Unda qilmasang-chu jinim bolam. Yo ish ovqatga kirishamayapsan. Aytidan kechgacha shundoq yetib olasan. O'tgandimi shundoq qilding jinim bolam. Qandaqli gap bo'lsa menga desang, ko'nglingda o'ylig'iningni bir dab baqsang jinim bolam. Men senga yordam qila bo'g'itdim. Mushundoq yetaversan qandaq bo'ladi? Ochig'ingni ichingda yutaversan salomatligingga ziyonliq bolam. Mushundoq yetaversang bo'lamdi. Sanglang jinida tatmagan jafos qamidi jinim bolam. O'g'il bola deganga yarashmaydi bundaq qiliq. Tiqib saqlab qo'ygan 2000 qo'y pulni xashlab tugatding. Nagimi xashlagansan shu pullarni? Sababini so'rsam, xafa bo'lasan. Nega ishlatgansan shu pullarni? Puldan mahrum tasligida. Men qara bolam, ichingdagini deb, ichingda bir bo'shti varg'ana. Boshimdan bergan pullarni nega xashlab? Yani shu pulni gapima? So'rsam yomon bo'lamda. Nimandaq deytani ufqili olmaydi seninki. Seningdan hech nimani so'rmasam bo'lamdamsa? Necha oy oldi uyda pul topmay yotqili. Mushunda qilsang qandaqcha baqimiz? Berib qo'ygan 2-4 tal pulingga ko'tildi otamsan. Mushu uydan chiqib kelsam bo'ldimi? Endi rozi bo'lamsan? Chiqib ketaymisan? Nega chiqsan to'xta bolam. Sening aloqalarimni oldida mushundaq bechor yursam bo'lamdi. Menga nimancho'la vaqiraysan jinim bolam. Men seni tug'ib jon qilgan onang emasmi? Seni beqib mushunchilik qilib qo'ysam, endi men voqirqidek bo'ldingmi? Men seni ming bir jafoda jon qilmaganmi? O'zing cho'ngib qoldingmi jinim bolam? Shundaqmi bir obdan bolaydi, biroqla o'zgarib ketding. Opang sana ikkinchi lozim bo'lmasmi? Men bo'lmagan bo'lsam nelar jurab o'qitdim? Kimning oldida sog'irib yuratdim jinim bolam? Neymiş qilma o'ylamaydigan setmiş ishlarni. Men o'ylamam deb, men bilan tang balla. Hozir necha kirdi? Ularning ballari bor. Meningchi. Men bu tirishchilik ko'rsatyapman-ku. Endi son qanday qilib bersam bo'ladi? Dadang hayot bo'lgan bo'lsa, bu shunchalik bo'lib ketmaydi. Dadamdan qolgan pullarni bermamsan. Qani shu pullar? Nurg'un miras qolgan bu. O'zing bilsan bolam, dadangdan qolgan pullarni singlimga ishlatdim. Singlim deysan, o balang men balang emasmi? Singlim lozim, men lozim emasmi? Meni bekli to'yg'izib etding bolam. Menga iching og'risin.
Özün obdan bir oylap bak. Ma işini qila. Sana nemi demekçisin canım balam? İçindekini bir de bakını. Ma pul bermisa. Öydeki pulun hemmisini hep gettin yana nerede pul olsun? Nerede pul ne? Dadamda qalan pul qani? Biraz beriyaptın mı ya? Pul. Sen meni urdingmi? Bana şundaq vaqırsan urmam dememisi? Balang boğaçqa shundaqmi? Nima deb ursan? Men deb urmaq deymi? Bana şundaq vaqirab haqaratsan urmam dememisi? Ha, gap qila. Balang bo'lsam pul beramisa? Sana pul deb bermen deb bulanchilik qilsam bo'lamdi. Menda pul yo'q. Qani o'z vaqtida sana bergan pullar, dadamda qolgan pullar qani? Haqlaja berdigan-ku. Biroq bu pulni yurakli qayshiyamsa bo'yda. To'liq ko'tilmay pulni chiqara. Dadamda qolgan puldan chiqamamsa? Dadangda nima qaptikan, ha? Dadamda nima qapti-ka? Dadangda qolgan pullarni singlimni davolab. Ertaga kechki ash to'koni gapini qilasan. Men balang emasman. Sening singling emasmi? Menga pul ber, menga pul kerak. Pul ber deyapman. Nerede pulunu verme sana? Pul olmasa nerede pulunu verme? Ha? Pul beramsa, bermamsa, ha? Menga chaqaroq pul ber, menga pul kerak. To'liq ko'zimni yesha iqtivaman. Sen benim balam turib menga shunday muomala qilamsa, bakkan üstümden hurmat qani. Menga pul beramsa, bermamsa, ha? Sen benim balam emaskensin. Balam bo'lgan bo'lsang menga shunday qilmayding. Sit san qilgan aqidam, sit. Sit san qilgan aqidam. To'liq gap qilmayman, pul ber tez bo'l. Aladigan pul bitti. Ha, pul. Pul deyapman, qani pul? Pul bitti. Chiqara. Ala, mana sana pul. Menga pulni otqanlaringmi bu? Sit seni çoğunqanım. Seni bakçı iş bakkan bolsamçı. Qalqan. Yo'qol. Qalqa Uydan biri. chiqib ket. Chiqib ketamda. Hozirla uydan chiq. Ko'zimga ko'ringi Chiqib olma. ketay. Chiq uydan yo'qol. Men chiqib ketaman. Siz mishar yig'lab o'tiravering. Xotirjam bo'ling. Dastlab dilim shundoq bas bo'ldigan nima? Baribir berdigan pul olgan ekan. Beshimga atqin nimasi? Bu uyga ikkinchi kelgicha o'mov qilib qo'y. Seningdek bolam yo'q. Yo'qol ko'zimdan. Ikkinchi seni oldig'im kelmayman. Seningdek bolam yo'q. Ko'zimda yo'qol chiq uydan. Mening sendek apam yo'q. Uqdingmi? Endi-chi ikkinchi bu o'yinga dasmayman. Hozir o'zini yo'qol. Qani ko'ramiz. Kunlardek oldingda pushaymon qilib oldimga kelarsan yana. Nima desang xiyolim kirib chiqmaydi. Menga mush pul o'sli bo'ldi. Xudoyim qamani. Bu pullarni hammani tugaydi. Pushaymon qilmaganini bir ko'ray. Xo'sh.
Ha, mana. Apa! Apa, ne bo'ldingiz? Yana yig'labsiz-ku. İştim buldum. Akam kelgan o'xshamamdi, ha? Apa. Ko'nglingizni yerim tamam, apa. Bo'ldi, yig'lama. Salomatligingizni asrang. Akımız şu yer buldu. Nima tap qilib bu? Akam nimanda qiladigan bu? Neden sokuşup öydük pullarını. Hemmisini ip gitti yine balam. Bo'pti, apa, ko'nglingizni yerim qilma. Bu kunlarni o'tib ketdi. Xudoyim buyursa kunlarimiz yaxshi bo'lib ketdi. Yig'lamang bo'ldi. Ketaylik. Biz bu yerdan ketaylik. Akamdek askrab ketibdi. U yana gap qilishi mumkin. Bo'ldi, ketaylik. Gidelim. Biz bir yerden gidelim. Bo'ldi, yig'lama. Hech kimning beshig'i kelmasin bunday eg'ir kunlar. Bo'ldi, putimni davolatmayman. Ketaylik. Sizmi ko'p jahbat tortdingiz, jinim opa. Ketaylik. Bo'ldi, bu yerdan ketaylik. Putimni davolatmayman. Tam yaxshi kana? Ha, ilan. Benim kağım. Benim hanım ilan. Ya. Zencefil degan foydali. Nemi faydalı. Shu chashib foydali. Tibarat berimizden bir haberiniz var geldi. Undaq deb ketdim bo'lmaydi. Qadaq, uyingizgilarimiz yaxshidir. Yaxshi. Yaxshi turyapti. Sodingizning ahvoli qandaqroq? Yaxshi. Oylik tafovutingiz xeyli bajimiz sizniki. Tezroq katta boy bo'ling. Navbatda gap qildingiz jimigina. Rasma. Baxtingizga rahmat. Sizga shuncha qarasammi to'ymayman. Gaplaringizni shuncha tatli. Doim sizga qarab o'tirsam, gaplaringizni anlasam deyman. Ras. Sizni baxil sizga qilyapman. Rasmi? Haqiqatan yaxshi ko'rib kelyapman. Rasmi? Odamni nimanda xush ko'rgansiz? Meni bekla xush qilyapsizmi jimi? E'lon, yashab turing. Malli yeb ketdim-ku bu to'qib ko'rimsin. Men baxtli jimi. Siz o'zingizni baxtli his qilamsiz? İçine alsınız. Ne diyeyim? Ağaç kekensiniz. Ha. Ağaç geldi. Vereyim ha? Ha. Rahmetçim o sizin bekli avar kılıp. Undaq mı deb ketma jini. Şunda hosımı biraz hıçılıp kaldım kara. Puldu sen de ekip veriyorsunuz. Ish qilib siz uchun qarang. Heli qo'p pulkan, jinim ketadigan ish bo'lsin mayli. Ras deyapman. Gapimni ishni. Başka adamlardan soraysam siz yakın muhalefet sizin sorunuzlarını kara. Sizni köp bağlarak koydum. Devamlı vakit ekip veriyorsunuz. Ben sizden bu kırmızı herkesten kalmayın. Undaq gaplarni qilma. Siz uchun jinim lozim bo'lsin tayyor. Nima lozim bo'lsa davra. Pul pichak degan bog'i topqili bo'ladi. Sizdek odamning ko'nglini tushiradigan yaxshi qizni hargiz topqili bo'lmaydi. Rasma. Ras. Adamın kağını limanda hoş kılmışsınız. İlan.
Rastlı şundaq niyet keldingizmi? Ha, keldim. Natijasini qachon ko'ramiz? Qachon bosib olaverdi? O'zingizni asrang. Xotirjam bo'ling, ha? Men sizga ishonaman. Qandaqsiga? Chunki sizning qo'lingizdan chim qilishlar kerak. Menga shu qadar ishonasiz? Ha. Telefonim sayrab ketdi. Kimdan kelgan? Hey. Bu men. Ne dersiz? Ha, ma'qul. Men hozirla boray, ya. Ma'qul, xo'sh. Tezroq bo'ling, ha? Kimkan? Kimkan? Okamdan telefon kelibdi. Uydagilar o'ltirayotgan meni saqlab ketibdi. Hozirla bormsan bo'lmag'idek. Allah aytın görüşkende telefonu itiversiniz bo'lmamdi. Uydagilar emasmi, bormsan bo'lmaydi. Xapamaysiz, ha? Ma'qul, men mang'ayamiz. Ma'qul. Xo'sh, ha? Ben ısıtıp koyayım. Bo'ldi. İşitme acayip kızıkken ha. İşte qiziq ekansiz, ha? O mu turmuşun bir mazmun tursa. Turmushning mazmuni edi. İşitlarning mo turmuşu bo'ladi demasmi? Xuddi siz bilan bizning mo turmushimiz bo'lgan o'xshash. Shundaqmi, ha? Siz ko'p narsalarga qiziqib ekansiz, ha? Ancha-muncha qiziqib qo'ymiz endi. Menga uni o'gitib qo'ysangiz bo'pti ekan. O'g'ini aytsangiz o'gitishga tayyor turibman Sizni mana. ustod tutib o'ginib kelsam, ha? Elim o'ginib bo'lmadingiz, kaynimga sep. Kaynimga selib yursam, nima deganingiz bu? Sizga yolg'on gapirmandimi? Siz doim aldirash yursiz. Aldirash bo'lgandikinamda, menimcha bo'lgandimi sizni yanchug'imga sep yursam deyman. Uydagilar texi tuyungni qilsaq bo'ladi deb oldirib ketyapti. Sizni ko'rsatmasam bo'lmaydi texi. Uydagilar bo'g'isi yengilini, ko'gili kepti shu topda. Men qanday qilsam bo'laki deb beshim ketib. Qiz bola degan to'y qilgan yigitini keyinchalik ko'rsin bo'lgandi. Bu gapingizning o ma'lum asosi bor. Lekin hozirgi vaqtda ko'rishsimi bilaverdi-ku. Zaman o'zgargandan keyin. Hozir xuddi men shogird, siz muallimdek savol so'rab ketdingiz, ha? Suv ichaylik bo'ldi. Sizda qiziq. Asta. Nimada kiyip olamaydiganda. Oy. Ahiri keldiniz. Vay vay. Qarang, soat nechib ketdi hozir? Shu kunlarni qilsam qoldi. Davomli shunday qilasiz, odamni saqlaydi. Boshqa yerga qarashaydi. Yuring. Gel o'tiraylik. Qarab, bu yana manzarasi bo'lib qolar ekan-chi bu. O'rindiqni sirtaydi, ya. Voy, bo'ldi, o'tiravering, ha. Sutmasangiz bo'ladi. Keling, ha. To'pi degan pakiz bo'ladi. Pulni oldingizmi? Oldim. Qanchaga oldingiz? Ming qo'y oltirdim hozircha. Ara ming qo'y oldingizmi? Ming qo'ymi pulg'u? Ming qo'yg'im bir soat saqlatilgan ish keldi. Mana, ilib sanib bilan. Nima ketdi bu pul?
Tapqınımcha əkeldim əmdi. Bəginin əkildiğən gepkə suya haqla uruş qılınmışsa. Çıqarıq bəs bulmamdı. Tamay. Hazırlıqlarımız əli adaşımı neyme o? Köygəndin nasıl? Yaxır köygen işkimasın berip. Dadısını qalğan xeyli pulla battı o. İlana? Oy, xapılmay ep Eleme. durma. Oy, mün koysun işletip durmamsız. Ətüm üçün əkep vermə dedim bu sizə. Bu pulman yetmeydi. Oy, işletip durun ha. Yetmeydi dedim, yetmeydi. Oy, amal qılıb əkep bəsəm boluduğu. Mağın bölüp bədi xaq qaran. Qağaların asta-asta əkep bəsəm bolmadı mı? Xapılmay. Pul degan bir pul olsun pul, qarang bir koy olsun pul, ming koyga olg'in cho'ng pul. Deb qo'ysangiz endi xapim. Hey, ben sana gap qilyapman. Men ishlatmayman. Men mangay. Vaqtimiz yetganda yana ko'rishamiz. Parash o'ltasak manda boshqa parangizni qiziqgan birdan Meni boshqa ishim bor dedim-ku, men manda. Qo'y o'ltasingiz uchun nima qilsiz? Bo'ldi. Sizni bek saqiltiryaptimi nima, ha? Yo'q, anchamiz. Bugun nimalar chiroy qilib ketdingiz? Rasna. Rahas. Yana bir chiroyli odam bor desa, men hargizmi ishonmayman. Siz avval bog'cha kirib paranşay, men berib bilet tek olay. Siz mishada meni saqlab turing. Ha? Hozirlik kelaman. Ma'qul.
o'tirib ko'rib o'ltiraylik. Ma'qul. Yuring. Mush yerda paranglashaylik. Boshqa yerda odamlar bek ko'p ekan. Bo'ladi. Qani. Ben sizni bekli yaxshi ko'rman Mahira. Qani, buni yeyting, ha? Bir o'g'il bola uchun bir qizni yaxshi ko'rish degan boshqacha lazzat. Siz menga ishonishingiz kerak. Men sizni hargiz oldirmayman. Rostlayapman. Bu gaplaringizni boshqa bir qizga deb baqaman. Ya, hargiz deb baqmagan. Undaqda men sizga ishonsam bo'lg'idakda. Albatta, ishonishingiz kerak. Siz meni aldamaysiz, shundaqmi? Shundaq. Qani, do'stligimizdan mangulik bo'lish uchun ko'tarib o'taylik. Qani, boshla. Meni qabul qilganingizning o'zi men uchun zo'r baxt. O'yinchilik deb ketmang Faxriddin. Meni xijil qilib qo'ydingiz. Rost. Yangi turmushimiz texi oldimizda. Mana shuni. Rizqimiz qo'shilarmi? O'ylig'imiz bir yerdan chiqsa, cho'qim rizqimiz qo'shiladi. Qolganlari kichik ishlar. Men sizni cho'qim baxtli qila olmayman. Mana shuni. Ikkimizning degani cho'qim bir yerdan chiqadi. Sizga olamayapman. Bu nima deganingiz? Ha? Ishonmayapsiz? Ishonmayman. Nava sizni ishontirasam-chi? Bo'ldi, po atmang. Qarab turing, ha? Ish qilib sizga toza ishni ketamayman. Men qaramayri. Ha, bayatni gap qilib qo'songizni ichib ketganda, buni bo'ldi, sizni yana. Alsang sen, ha? Ha, selam. Oy, qizim, keling, men olib chiqib qo'y. Rahmat appa. Apamizga shunday gap qilamsiz. Patigul. Ha mana. Patigul. Ha mana. Men yordamlashing. Guljamanni olib tushib qo'yaylik. Avaylang, ha? Astaroq. Oy, oy. Qizim, sotgan kiyimlaringizni chiqib beray. Ma'qul appa. Buni e'lon qizim. Ma'lum. Darvozadan oldigacha chiqib qo'yay. Bo'ldi appa. Bo'ldi appa, kirib ketdim. Yo'lda ko'proq ehtiyot qiling, ha qizim. Ma'qul. Sizni Xudoyim topshir. Xudoyimga amanat. Xo'sh appa. Xo'sh. Hayotning har bir bo'sog'isiz o'zi xohlagan sanamga dastavatgan bu bir juft qiz yigitning kunlari o'z ritmida yana davom etib boradi. Ularning biri yana biri uchun to'liq murakkab
va tushuniksiz bo'lgan ko'ngil izhorlari bilan o'z ko'ngillarini qo'shal qilishib yashayverdi. Ular uchun hayot va turmushning ma'nosi boshqa edi. Ular o'rtasidagi munosabat va agri to'qay his tuyg'usi kechirmishlari ularning o'zaro bir-biriga sunishgan qalb sovg'atlari bo'lib, har ikki tarafning turmushiga o'xshamagan izlarni qoldirib ketishdi. Turmushda odamlarning tanlaydigani har xil bo'ladi. Kimlarning yana kimlarni tanlaydigani balkim har bir hayotlik egisining o'ziga ayon bo'lishi mumkin. Turmushda birimiz kulsak, yana birimiz yig'laydi ekanmiz. Birimizning yig'isi yana birimizning kulgisi uchun xemir turish bo'lib bo'lsa, yana birimiz uchun ozodlik chiritish bo'lib qoladi ekan. Odamlar o'zlari tanlagan hayotlik yo'lda ana shundoq to'xtovsiz davomlashayotgan kashmish va hikoyalarning guvohisi. Hamda yana yig'ani rol olg'uvchisi bo'lib, dunyodan va o'zidan bexabardakla yashayveradi ekan. Bundaq yashash odamlar uchun tragediya yoki komediya bo'lib qolsa, va yoki ojiz yuraklarning ohi hamda ma'sumlarning ko'z yoshi oxiri kelib, shu tragediya egalarining ko'z yoshlari bo'lib o'zgarib qoladi. Mendaysiz? Uningga Faqat nima amalni deydi? qilamidi. Endi dedingiz? Yaqindan beri savdam tasib yaxshi o'tdi. Ish qilib men sizga cho'qim hal qilib beraman. Amalni qilaman. Ansirman. O'z vaqti degan gapingizni unutib qoldingizmi? Faqat amal qilmadingiz-mi siz? Men cho'qim amalni qilib beraman. Siz xotirjam bo'ling. Men degan o'g'il bola. Sizni shu o'g'il bola degan gapidan yonmaydi deb shundoq ishonch chiqsam, mana bugun kunlikda nima davatsiz og'zingizdan chiqqan gap ega bo'lamamsiz? Qizim bir balkimi? Shu ojiz singlimni davoltaman deb opamga berib qo'ygan pullarning hammasini sizga chiqib berdim. Endi mendimi amal qilmadi. Yana 2 kun ta'xir qiling. O'z vaqtida-chi pulni chaqlab otadigan nima? Mana bugun kunlik kelganda yelingiz chiqdimi? O'z vaqtida pulning hammasini sizga berman jinim demagan edingiz? Sizga mucha ishongili bo'lmagadekchimi? Undaqmi deb ketma. Men sizni haqiqiy yaxshi ko'raman. Men sizga va'da qilgan ekanman. Cho'qim amalga oshiraman. Undaq tashviqlik qilmoq bo'lamdi. Men sizdan o'tinib qolay. Men sizni haqiqiy yaxshi ko'raman. Bergan va'damni cho'qim amalga oshiraman. Siz meni hargiz tashlab ketmang. Men cho'qim bor amalni qilib sizni rozi qilaman. Meni tashlab ketmang bo'lamdi. Men sizsiz yashayolmayman. Men sizni qanchalik yaxshi ko'rdigimni bilamsiz, ha? Meningcha bundaq tepsiz gaplaringizni anglaydigancha cho'lam yo'q. Men sizga deb qo'yay, sizning qalbingizga o'rnimning qanchalikligini mana mush qiliqlaringizdan bilib oldim. Bo'ldi, mushakchi bo'lsin. Meni shu ojiz singlingiz ko'rmagandikin, men asta o'z yo'limga mangsam bo'ldiga o'xshaydi. Sizning o'g'ilval degil olamda. Bo'ldi, buningdan keyin sizga ikkinchi ishonmayman. Buningdan keyin menim izdimam, ikkimizning munosabati mushakchi bo'lsin. Sizdan o'tinib qolay Nusrat. Bana yana bir qatim fursat bering. Men sizni deb nurg'ilgan ishlardan voz kechdim. Men degan bir o'g'il bola, cho'qim talabingizni o'rinlayman. Sizni rozi qilaman. Men bergan va'damda cho'qim turaman. Men degan o'g'il bola, mening g'ururim bor, o'tinib qolay. Bo'ldi, bundaq gaplaringizga ikkinchi ishonmayman. Apingiz bilan soningizga deb bering. Ishingizni qiling. Buningdan keyin men